Ali, shu qayerdasan? Joyingga kelsam yo'q ekansan. Bozordaman, bozorda jo'ra. Ha, o deb qo'y. Bozorda ichidaman. Xo'p, o deb qo'y. 10 minglik choy bering, keyin nima deydi? Ha, shu yerda nima qilyapsan bu yerda? Shu kecha sen nima qilyapsan deb qiziqib yotibsan-ku, o'sha bo'yicha-da. Qarang, 2 litr moyam qo'shin. Tezgo'dan zakaz tushgan, o'sha zakazni hozir bozorlarga qilib boraman-da, olib borib beraman. Sen olib borib berasanmi? Kim olib borib beradi? Pulni olish uchun olib borib berish kerak. Shu tezgo'ning xizmati shunday bo'ladi. Bozor qilib bersa, bozor qilib boraman, lozim yo'q. Ha, tezgo degani bu yetkazib berish. Ha, telefon qiladi. Telefon qilgandan keyin deylik boya zakazni olamiz. Balki boya bozor qilib berdi. Faqat bozorlikmi? Bozorlik farqi yo'q. Deylik bir mashinasi buzilib qoldi, instrument dalasida. Mayevka chiqib turadi, piknikku. Balon tejib qolsa, agar nasos desa, nasosini ham olib borib beraman. Ularning chunki bizning ishimiz shunday bo'ladi. Tezkor, tezlik. Tez va sifatli. Yana bitta narsamiz bor. Xudo xolisa bugun qo'shildi. O'zbekiston bo'ylab nima jo'natma bo'ladigan bo'lsa 24 soat yetkazib beramiz. Bundan tashqari Ali Yandex uzun marketlar bo'yicha ham jo'natmalar qabul qilyapmiz. G'allarolning bozor sentri. Zo'r narsa ochsa, dastavkasi bormi? Qancha bilan olib berasan? Shahar ichiga. G'allarol ichida 15 ming so'm. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Zo'r, arzon ekan, yaxshi ekan. Zo'r. Uyda kalitni olib kelib berasanmi? Olib kelib olib beraman. Bolalar bor. Men chiqaradigan videolar hammasi elga manfaatli bo'ladi. Malades, omading bersin. Endi bildim nima ochganingni. Gap yo'q, malades, zo'r. Maqtanaman deb yuribman. Malades.